Barchaga assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz jalolimiz kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda Farg'ona viloyati Qumtepa qo'y bozoridan sizlarga qo'ylarimiz narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Kanalimizda mehmon do'stlarimiz obuna bo'lib qo'ysa, undan keyingi chiroyli va foydali videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib borib turadi. Bo'lmasangizlar, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz o'z videolarimizni boshladik. Haftamiz kuniga aytadigan bo'lsak, haftamiz kuniga payshanba. Qumtepa qo'y bozoridamiz. Bu videomizda sizlarga sog'liqlarimiz narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa yana bitta video qilishga harakat qilamiz. Qo'chqorlarimiz yoki mana shu videomiz oxirida qo'chqorlarimizni narxlari bilan bo'ladi. Azizlar, birinchi bo'lib sizlarga Edilbay sog'liqlarimizdan ko'rsatib o'taylik. Hozirda akamizda yoshlarini so'rab, narxlarini so'rab sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Mashinasi dadiroq ekan, unga nisbatan har kuncha masagan sal yo'g'onroq ekan. Yoshlari qanaqa ekan ikki uni? Bittasi 3 yoshar ekan, bittasi 4 yoshar. Bo'g'ozda bilan? Hammasi ikkovi ham bo'g'ozdayaptilar akamiz. Qochoq ochib yuborgan endi bo'g'olasi eshitib ketadi. Soling. Endi anoni gaplashyapman. Ikkinchi 2 yoshar, 3 yoshar, 4 yoshar ekan. Narxi nechta bilan yilyapti buni aka? Uka uni. Uka uni narxi qanday aka? Kam bormi? 2500 dan aytyaptilar. Hamma bor ekan bularimiz mana. Suvda ko'rdim aka. Endi xudo xolasi. Baham sizlardan aka. Badilar. Bularda ham narxi shunaqami yoki 2dan 2.5 dan pasi bor. Bitta sotilaymi? Bularda aka. Nech pulga ketdi o'sha aka? 22. Aha, 22 ga bitta sotishdi. Bularimiz hammasi bo'g'oz ekan. Ko'pdim olinsa kamaytirib beriladi. Bolalarimi aka? Dastavkalari ham bor. Sizning dastavkalari bor ekan. 10 kunga qolmay tug'adi aka. O'zi qonni ham katta bo'lib mana. Qonni ham katta bo'lib mashinasi. Ularda ham yoshi 3 yoshlar 4 yoshlarmi? Tuqqani qaysi aka? Salomon. Chekkada. Aha, chekkada qo'yimiz ekan. Bolalikda o'zini gaplashsa ham sotilaveradi. Aha, bolasi o'g'li ekan. Nomeringiz nechida aka qiziqarlik? 91. 651. 43, 46 ekan. Dastakalari bor. Azizlar, o'yta echkimizni ko'ryapsizlarmi? O'sha echkilarimiz ikkita bolasi bilan 2300 ming so'mga olinibdi. Enasini suti yo'q ekan. Enasini o'ziga 1300 ming so'm pul berdik o'zimiz. Berganlari yo'q ekan. O'sha ikkita bolasi bilan echkimiz. Hozir bu yerda yana sizlarga sog'liqlarimizdan ko'rsatib o'taylik. Bo'g'oz aka bular? Bo'g'oz ekan. Mana ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli holatdagi sog'liqlarimiz. Yosh qanaqa bular aka? 4 yoshar. Ikkovini ham. Ikkovini ham yoshi 4 yoshar ekan. Narxini qanchadan deyapsiz? 2600 dan yapa ikkitadan kam bor. 2600 dan ikkitadan kam bor. Suvda ko'rdim aka. Qani nech pul eng baland? 21 dan qilishdi. 21 dan ikkovini suvdasi bo'pti. Ustiga qo'shilsa beramiz aka. Ustiga qo'shilsa beramiz aka. 2400 pastda bitadimi? 2400 pastida bitadimi? Beramiz. Ha, bo'ldi. O'shandan tushib berarkanlar. Nomeringiz necha aka? 90. 160. 163. 92 90. 92 92 ekan. Murojaat qilaverasizlar. Xo'p, ba'da ham bo'ldi aka, mana olyapmiz. Bag'dayan sizlarga sog'liqlarimizdan ko'rsatib o'taylik. Bularimizdan juda ham chiroyli holatdagi sog'liqlarimiz. Aralashaganda aka bu yerda. Mana shu 5 tasi, 6 tasi Edilbay, 4 tasi Sorug'i. Bu toshlarni qaralar mana chiroyli. Xo'p, yoshlari qanaqa bular aka? Yoshlari bitta 2 tish qolgan 4 tishdan. Aha, bitta 2 yoshari qolgan 4 yoshardan aka. Ajoyib ekan uni oppoq. Arashan. Deyaptilar akamiz. Kommentariyaga yozib qo'yasizlar, havas qilgan akalarimiz. Narxi nech bilan deymiz aka? O'ptimiga yo donaga tanlab olish. Ashu 6 ta sarig'ni 2 milliondan qilib beramiz. 6 tani. Ha. Mana azizlar, o'ptim bo'lib ketdi, 2 milliondan aytyaptilar. 6 ta sarig'imiz. Tushib beradigan xonasi bormi aka? Tushib beramiz. Hammasini oyog'iga tushib beramiz. 2 dan ham tushib berar ekanlar. Qoralarigacha aka. To'ro qorani 2.5 dan beramiz. 2.5 dan. Ular eti yaxshiroq shekilli. Eti semizroq. Eti semiz, o'shaning uchun 2.5 dan beraman deyapti. Bo'g'ozligi qanchaga tug'a? Ana yildan sotib qopdim ulimiz. Aka, bo'g'ozligi yaqin ko'ylar. Bo'g'ozligi yaqin ekan. Nomeringiz necha aka qiziqqanlar? 90. 90. 630. 630. 1050. 1050 ekan. Qalbi qonani o'tib olib keldik. Bo'ldi, ashadamni aylantirib olib kelamiz hozir. Bolaligimizdan bor. 24 yilda bo'lyapti. 2.5 dan olibdi. Bo'ldi. Azizlar, bolalik sizlarga suvda bo'lgan joyini ko'rsataylik. Akamiz 2500 ming so'mga olinglar debdilar. 2300 ming so'm naqd suvda beribdi.
Kelishni qaralaman. Bolasi nima ekan? Bolasi urg'och. Bolasi urg'och ekan. Bolasi urg'och. Yana bo'g'oz bo'lishi mumkin. Ha, qo'chqor bilan yurgan, noma'lumda endi. Qo'chqor bilan yurgan bo'g'oz bo'lishi mumkin deyaptilar. Endi xudo biladi. Bo'g'oz bo'lsa yana sizga yaxshi olsangiz. Sarilarimiz ham, qoralarimiz ham bor ekan, murojaat qilaverasizlar. Dastak xizmatlarini bepul qilib beramiz hammasiga. Xo'p, vodiy bo'ylab qilib berar ekanlar. Akalar mana endi sizlarga bolalaganlardan ko'rsataylik. Bir tomondan akalar bolaligimizni narxi ham bo'g'ozlarimizni narxi bilan bir xil bo'lib qolyapti. Endi hamma o'zi biladi nimani olishdi-yu, birovga aql o'rgatishmas, lekin bolalik qo'yimizni ham bo'g'oz qo'yimiz bilan narxi bir xil bo'lyapti. Bo'g'ozimizni boqib nima qilgandan bolaligimizni olsangiz, bolasi u bo'g'ozimiz kuncha ancha katta bo'lib qoladi. Hali gapni ko'p cho'zmasam, qo'ylarimiz ma'lumotini berib o'tadigan bo'lsam, bolalar qo'chqor ekan, o'zimizni mesni hisori chalish so'lg'ularimiz yoshlari nechinchi tug'ishiga bular aka? 1-chi, 2-chi tug'ishiga. 3-tasi 2-chi. 3-tasi 1-chi tug'ishiga ekan. Nechtasi 2-chi dedingiz? 2-tasimi? 2-tasi 2-chi tug'ishiga. Bolalar ekan bularimiz. Bu o'zi qo'chqor, alohida ham yo bolasi bor, enasi bormi? Bor. Enasi bor. Enasi bilan nechta bo'ladi aka? 5 ta ena bola, uni yakka o'zi. Ha, bitta yakka o'zi ekan, kichkina. Uni chiqarib tashlaylik aka, kichkina. Mana shu 5 ta bolaligi nechta bo'ladi aytasiz narxini? 5 ta 20. O'pdim narxlari. 2008 dan kam bor. 2.5 ta pastda bitadimi? Hozir 24 dan qilishyapti. 24 dan qilishyapti. O'sha bermaganingizga beraverasiz aganda biz obunachilarga. Xo'p, bo'ldi aka. Erkalab olmanglar. Aloqaga chiqasiz, yoqsa qo'ylarimiz, haqida bo'g'oz desiz, bo'g'ozlarimiz ham bor, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Nomerimiz necha aka, qiziqqanlarga? 90li. 204. 0505 ekanizlar. Murojaat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi haqida bo'g'ozlarimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bular yosh qanaqa aka? Hozir akam suvda qilib olishdi, o'sha to'g'risi aytamanda, syomka qiladigan bo'lsak, ko'pchilik akalarimiz o'sha xaridorlar bilan band bo'lib qolishadi, o'shaning uchun. Nech pul oldi bu aka? Sotsan sen. Ko'rsa akalar, dehqon akalarimiz ko'pchiliklari o'sha aytkilar kelmaydi, sababki sotib yuboradilar, qo'yiladi, o'shaning uchun. Ko'proq sotar akalarimizdan olamiz. Bular narxi qanchadan aka? Bular 2 milliondan kam bor. 2 milliondan kam bor. Bo'lish qancha aka? Sizga qaramay, 2018 dan qilishdi. 2018 dan sifatliroq ekanda bular. Kattaroq. Har sifatliroq ekan. Hozir sizlarga yoshini ham ko'rsatib o'tlaychi, kechi. Ko'rinmadi yoshlar, akamiz o'zlaridan ko'rsa so'rab beraylik hozirroq. Aka, yoshi qanaqa edi biladi? 1, 2, 3, uni 3-chi deb qo'y, 1-chi tug'ish. O'rtada ko'k kishigan onalar 2-chi, 3-chi tug'ish. 2-chi, 3-chi tug'ish, bular 1-chi tug'ish ekan. Mana bular 1-chi tug'ish, 2-chi, 3-chi. Mana bu chiqarib tashlaydiganimizga chiqarib tashlayapti. Bolalarga beraverasizlar.